Assalomu alaykum, Oshxonali kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan sosiskali bulochkani birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib oshirma xamir qilib olamiz. Kattaroq idishga iliq suv, tuxum, tuz, shakar va quruq dro'jji solib, yaxshilab vilkada aralashtirib olamiz. Keyin unimizni elab, yaxshilab yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimizni ustini yopib, 1 soatga issiqroq joyda qoldiramiz. Mana xamirimiz ham oshdi. Endi xamirimizni yoyishni boshlaymiz. Xamirimizni 3 ta bo'lakga bo'lib, bittadan yoyishni boshlaymiz. Men bulochkalarni xrustyashi chiqishi uchun yupqa qilib yoydim. Agar sizlar yumshoq chiqishini xohlasanglar, sal qalinroq qilib yoyinglar. Keyin xamirimizni yoyib, lenta qilib uzun shaklda kesib olamiz. Endi kesilgan xamirlarimiz bilan sosiskalarni videoda ko'rsatilgandek o'rab chiqamiz. Endi ustiga tuxum surib, kunjut va sedana sepib chiqamiz. Sosiskali bulochkamizni qizib turgan duxovkada 180 gradusda 20-25 daqiqa pishirib olamiz. Mana sosiskali bulochkalarimiz ham tayyor. Endi dasturxonga ham tortsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!